叫 Grant。为什么你的衣服这样的？我学，因为他学跆拳道。跆拳道，对。哦，打好了。只有两颗，只有两颗 NBA。Hello， 啊，你是采访。Sorry。Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan xursandman. Hozir men Bijey shahridaman, Xitoyning Bijey shahrida. Lekin bu vlogimiz Bijey shahri haqida bo'lmaydi. Bu vlogimiz Nanshan Gongyuan, ya'ni Bijey shahridagi Nanshan Gongyuan degan parkda bo'ladi. Mana orqaga yozib qo'ygan Nanshan Gongyuan. Bu qanday park deydigan bo'lsanglar, Nan bu yuk, adashmasam janub bo'ladi. O'zbekchasiga shan bu shanduja fanjin shangi borganda aytganman, ya'ni tog', tog'lar degan ma'noda beradi. Gongyuan esa bu park, ya'ni xiyobon, sayilgoh. Shundan kelib chiqib, Nanshan Gongyuan janub tog'lari xiyoboni degani bo'ladi. Mana orqada ham ko'rishingiz mumkin. Nega aynan bunday nomlangan deydigan bo'lsanglar, mana orqada mana Nanshan tog'lari bo'ylab bu park joylashgan. Mana ko'rib turishingiz mumkin, lesnitsa ham bor. Chiqib shahar tomosha qilsa bo'ladi. Bijeriylar bo'yicha Nanshan tog'ga chiqsang, butun Bijeyni ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasan degan gapni gapirishyapti. Lekin biz hozir bu yerga chiqmayman. Agar keyinroq chiqadigan bo'lsam, ushbu vlogni oxiriga yoki qo'shib qo'yaman, ishqilib oxirigami boshigami chiqadigan bo'lsam albatta. Men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam, hozir ozgina yurishimiz kerak. Bu Nanshan parki sportga mo'ljallangan park, ya'ni sportni rivojlantirish uchun, sog'lom turmush tarzini rivojlantirish uchun sportga jalb qilingan, sog'lom turmush tarziga jalb qilingan xiyobon bo'ladi. Hozir borib ko'ramiz, juda ham menga yoqadi. Men muntazam ravishda deydimi, men tez-tez bu yerga kelib turaman bo'sh vaqtlarimda. Ko'p gapirmayman, hozir boramiz va ko'ramiz. Xo'p aziz yurtdoshlar, mana ikkinchi lokatsiyamizga yetib keldik. Bu qanday joy deydigan bo'lsanglar, mana ko'rib turganingizdek workout zone bo'ladi. Workout zone o'zbekchasiga bilmadim, adashmasam tashqi mashg'ulot maydoni bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek turni, brus, tashqi har xil trenajyorlar va bu tarafda mana ochiq maydon bor. Har xil tadbirlar o'tkaziladi va adashmasam shanba yakshanba kuni bu yerga ajoyib bir klub keladi. Sog'lomlashtirishga mo'ljallangan flash moblar olib borishadi, ya'ni 7 yoshdan 70 yoshgacha, 70 yoshdan tepasi ham keladi. Uyalmasdan ana shu flash mobda qatnashib, o'nga tushib, o'zini badan tarbiya qilib shu yerda vaqt o'tkazishadi. Mana ko'rib turganingizdek, mana katta odam shug'ullanyapti. Hozir men erta kelganim uchun odam juda ham kam, odatda o'zi bu yerda odam juda ham ko'p bo'ladi. Undan tashqari mana ko'rib turganingizdek ikkita daroshka bor. Bittasi biri velosipedlar uchun, biri yugurish uchun mo'ljallangan. Bu yerda kechqurun va ertalab xitoyliklar yugurishadi. Hozir biz ikkinchi lokatsiyamizga yo'l olamiz. Ikkinchi lokatsiya qanday joy deydigan bo'lsanglar, bu men yaxshi ko'rgan maydon, basketbol maydoni. Ya'ni 3ta, adashmasam 3ta basketbol maydoni bor. Professionalni basketbol maydoni, professionalni sharoitda mo'ljallangan. Undan tashqari bitta katta tennis bor. Ko'p gapirmayman, ming marta eshitgandan ko'ra bir marta ko'rgan yaxshi deydi. Mana hozir ko'rsataman, mana orqada mana bu setkani ichida 3ta maydon bor va ko'rib turganingizdek bitta tennisli plashadka bor. Bu yerda xitoylar kelib tennis ham o'ynaydi va undan tashqari mana bu tashqarida adashmasam 4tadan 12ta ko'cha uslubida, ya'ni ko'cha uslubida basketbol maydonlari. Asosan bu tarafda yoshlar o'ynaydi. Adelni video qilib ham sizlarga hali ko'rsataman. Mana aytib o'tganimdek odam juda ham ko'p. Xullas shunaqa.
Azizdoshlar, mana 3-chi lokatsiyamizga yetib keldik. 3-chi lokatsiya qanday joy deydigan bo'lsanglar, mana bu tarafta 3-ta badminton maydoni bor ekan. Mana ko'rib turganingizdek, har bir zaynib, odam juda ham ko'p navbatlashib o'ynashadi. Undan tashqari, mana bu tarafta, mana orqada ko'rishingiz mumkin, ping-pong, ya'ni stol tennisi, bu ham adashmasam bir 9-ta, 10-taga yaqin stol mavjud. Mana bu tarafta esa ikkita futbol maydoni, albatta futbol maydoni muhtoj, ta'mirlash ishlariga muhtoj. Bilmayman, basketbol maydoni ko'zim oldida 3-4 marta shit oynalari sinib ketdi. Uni bir pasta tuzatib qo'yishgandi, lekin mana bu futbol maydonini bilmayman, anchadan beri bu qimmatroq bo'lsa kerak. Suvni ravishdagi gazon deydi, nima deydi? Qimmatroq bo'lsa kerak, hali buni ta'mirlashmagan. Menimcha hozir qishligi uchun ta'mirlashmayapti, bahorga chiqib menimcha ta'mirlab qo'ysa kerak, bilmayman. Odatda bu yerda tozalikka juda ham e'tibor berishadi maxsus xodimlar tomonidan, shu hojatxona deysizmi, shu maydonlarni tozaligi deysizmi, maxsus kiyimda odamlar yurib, doimiy tozalab yurishadi, juda ham yaxshi. Va eng asosiysi, hammasi tekin, xohlagan vaqtingizda kelib, xohlagan vaqtingizda foydalanishingiz mumkin. Maydonlardan, stol tennisdan, badminton, workout zone, bu yerda ertalabki 10 gacha bekarga 10 dan kelgan 2000 so'm, 5000 so'm degan narsa albatta yo'q. Juda ham ajoyib, sog'lomlashtirishga va sportga va sog'lom turmush tarziga juda ham katta bunday parklar hissa qo'shadi deb o'ylayman. Bunaqa parklarni har qanaqa joyda ko'paytirib, albatta bo'lishlari kerak.